sariq deni minib 15 bob yaproqlar qarsakchaladi shunday qilib desangiz ishlarim yana yurishgandan yurishib ketdi buvijonim meni boblab tarbiyalayapman deb o'rtoqlarimni ajratib olib uyga qamab eshon pochchamga shogirdlikka berib jonginamni qiynayotgan edi endi u bu fikridan butunlay qaytganga o'xshaydi nega desangiz bugun ertalab namozga meni uyg'otmadi ko'zimni ochib buvijon men ham turaymi deb so'radim uxlayver bolam dedi buvijonim qo'l siltab mening aldanganim ham yetar buning ustiga xuddi o'sha kuni ertalab uchastkavoy amakim vadasining ustidan chiqib yuk tashiydigan mashinasiga eskiroq bo'lsa ham bitta kitob soladigan javon yuklab kelib qoldi mashinaning orqasini to'p to'g'ri oriflarning ko'cha eshikka to'g'irladik o'zimizning uyga tushirsak ham bo'lar edi ediyu lekin gap so'z ko'payishidan qo'rqdim Bu jonimning odatini bilasiz-ku, axir har xil savollarni qalashtirib tashlashda algebra o'qituvchimizdan keyin qishloqda ikkinchi o'rinda turadi nega militsioner senga shkaf keltirib berdi nega boshqaga bermaydi yo yashirincha aloqang bormi degan savollarga ko'milib ketishim turgan gap shuning uchun to'ppa to'g'ri oriflarnikiga tushiraverdik uchastkavoy amaki shkafni chertib taraqlashini qara deb qo'ydi eski bo'lsa ham yangisidan yaxshi to'g'ri dedim men ham sevinib bo'yab ko'chgan taxtalarni qaytadan qoqsa yap yangi bo'ladi orif shunaqangi xusandbo'ldiki shunaqaniki shkafning bir chekkasidan ko'tarish o'rniga mening yelkamdan quchoqlab sherik sherigvoy deydi nuqul irg'ishlab kitoblarimning hammasi sig'adi endi bemalol sig'adi e. ming rahmat senga hatto o'zing ham sig'asan deb yana ham xursand qilib yubordim do'stimni oying bilan arazlashib qolgan kunlarning ichiga kirib bemalol uxlayverasan shkafni ko'plashib joyiga qo'yib kitoblarni tartibi bilan terib bo'lgan ham edikki qovog'ini ayron xaltadek osiltirgancha mirobiddin xo'ja kelib qoldi senga aytadigan yashirincha gapim bor deb meni qo'ymasdan tashqariga olib chiqib ketdi sherik maslahat so'rab keldim dedi u shivirlab xayriyat mendan ham xa, maslahat so'raydigan odam bor ekan bu dunyoda deb ishonsangiz shu paytda boshim osmonga yetdi qanaqa maslahat hech kimga aytmayman deb so'z bergin avval birovga aytsam kallamni sharta kesib tashlayman men sherik bugun kechasi qochib ketmoqchiman sen menga yo'l yu'rig'ini o'rgatib qo'y axir sen bunaqa ishlarga ustasanku nima sen ham qalpoqcha topib oldingmi deb yuborganimni bilmay qolibman aytishga aytdimu qo'ltig'imda turgan qalpoqchamni paypaslab kirdim yo'q joyida turgan ekan qalpoq topganim yo'q dedi murobiddin xo'ja men bilasanmi yangi do'ppimni kiyib qochmoqchiman nega endi qochmoqchi bo'lding ishlar chatoq men rasvo bo'ldim yig'lamsirab dedi murobiddin xo'ja hech kimga aytmaysana qo'yib ochig'ini aytaman men o'tgan yili azroil boboni ko'rganman xumga qamab olib meni rosa savalagan yana tag'in yolg'on gapirib odamlarni aldasang joningni olaman degan rostana deb qo'ydim cho'rtaga rost oyim mana qo'rlar rasvoz chiqib qochdi endi qishloq o'zimizga qoldi tag'in xumga tushasan bolam deyapti men endi tushmayman desam o'yin boshimga mushlab tushmasang teringga somon tiqaman deydi bu yoqda Azroil bobodan qo'rqaman qo'ri pochchalarni ham oyimni ham hammasini yomon ko'rib qoldim yo'q oyim o'zlari yaxshi-ku, mana shu yolg'on gapirtirgan yomonda bu yoqda o'qishim ham rasvo bo'lgan xumda o'tirib o'yinga tushaverib hamma yoqni ikkiga bostirib yuborgan ekanman ko'chmay qoldim 6 oltinchida qolib ketganman bir xil vaqtda nima sababdanligini bilmaymanku ammo gapga -gə, juda chechan bo'lib ketaman o'zimdan katta odamlarni ham og'zimga qaratib o'tirgan paytlarim ko'p bo'lgan shu topda ham gapdonligim juda tutib ketdiyu muroddaxo'jani ham hash pash deguncha uydan qochish to'g'risidagi fikrdan butunlay qaytardim qo'ydim o'qish masalasida esa tashvishlanma dedim ikkovimiz bir birga o'qiymiz ho'p desang derazaning yonidagi katta partada birga o'tiramiz men bu yil albatta sinf sardori bo'lsam kerak seni tozalik komissiyasiga rais qilib qo'yaman qara qo'llaring oppoqqina tirnoqlaring olingan oyingni hali aytganimdek shu bugundan qoldirmay o'zim ko'ndiraman lekin mening borishimni avvaldan aytma xo'pmi o'p dedi mirobiddin xo'ja xursand bo'lib demak kelishdik qani oppoq qo'lingni bir qisib qo'yaychi tozalik komissiyasining bo'lajak raisi deb qo'llarini qattiq qisib peshonasidan o'pib qiqirlatib kuldirib do'stimni kuzatib qo'ydi. uyga kirib sora xolamning odamlarni aldaydigan katta xumini qanday qilib sindirsam ekan deb har xil rejalar tuzayotgan edim ko'chadan avval mashinasining signali ketidan bolalarning qiyqirig'i hoshim deb chaqirgani eshitildi tashqariga chiqib kelgan bu jonim, qoshimjon chiq o'g'lim o'rtoqlaring keldi deb qistadi lager qurilayotgan joyga borib tosh terarmishsizlar chiqmayman bu buvijon dedim jo'rtaga nega endi chiqmaysan bolam men siz bilan o'tirib bu yerda har xil she'r o'rganaman Nariga dunyoning payidan bo'laman nima qilaman esi yo'q bollarga qo'shilib Nariga dunyosi qurib ketsin shunday deb bu jonim menga yaqinlashib asta men tizasiga oldi erkalab peshonamdan o'pdi obbo o'zimning eslik o'g'lim bu joningning 60 yil eshakka sig'ingani ham yetar Sen seni behuda qiynab qo'yibman mayli yomon o'qisang ham o'rtoqlaringning ichida bo'l tur endi qarab qolishdi işte. sharta o'rnimdan turdimda buvijon mana shu gapingiz uchun sizga albatta ko'zoynak olib beraman deb tashqariga chiqa boshladim umringdan baraka top bolam yo'q buvijon qo'shqavatligidan olib beraman Qo'shqavatligidan yugurib ko'chaga chiqib ketdim 5 tonnalik katta mashina liq to'la bola ekan meni ko'rishlari bilan qiyqirishib darrov qo'limdan tortishdi qancha vaqtlardan buyon bunaqangi ko'pchilik bo'lib to'planmagan edik sevnishib qarsaklar chalib ashula boshlab yuborganimizni o'zimiz ham bilmay qolibmiz sheriklarim mening o'yinlarimni sog'inib qolishgan ekan men ham tarang qilib o'tirmay darrov kabinaning tomiga teskari o'tirib o'ynashga tushib ketdim bo'sh bola bo'sh bola o'yinlari 5 bola 5 bola deyishib qarsak chalishganda egilib hammalarga salom berib qo'yaman o'yin kulgi bilan ziyoratgohga yetib borganimizni sezmay qolibmiz mashinadan tushib birinchi qilgan ishimiz chinorga osib qo'yilgan eshakning suyagini tomosha qilish va ostidagi yozuvni o'qish bo'ldi orifning fikricha eshak deganda ikkita shey yozilar ekan men darov e'tiroz bildirib nega endi ikkita shey yozilar ekan qari eshakka bitta shey yozishsa ham bo'laveradi deb zo'rg'a ko'ndirdim shu atrofda bir yo'la besh boldozer ishlab o'nqir cho'nkirlarni tekislashayotgan ekan tekislangan yerlardagi tuproqdan chiqib qolgan katta kichik toshlarni tezroq terib olishda işte, yordamlashishimiz kerak ekan o'ng tersini surishtirib o'tirmay ko'ylaklarini yechib har tomonga uloqtirdikda ishlash mana bunaqa bo'ladi deb ishga tushib ketdik men darrov yigirma chog'li bolani ajratib alohida brigada tuzib nariga brigadani musobaqaga chaqirdim bilasizku qishlog'imizning bolalari sho'xlik qilib doim oyilaridan gap eshitib yursa ham ammo ishga kelganda katta odamlarni ham qochiradi ikki soat o'tar o'tmas uch baykal yerning toshini terib chinorning tagiga uyib tashladik tag'in ish bormi ko'rsating deb so'radi o'qituvchimiz abdushukurov amakidan bir oz dam olib turinglar hozir buldozer narigi yerga o'tib ketadi endigina ziyoratchilar har kuni maza qilib dam oladigan salqin buloqlar bo'yiga soy ustiga va havo sorlarga o'tirib bir pas dam olsak olaylik deb turgan edik qishloq tomondan xalloslagancha zokir kelib qoldi meni chaqirmabsizlar a dedi u xafa bo'lib chaqirish ham gapmi deb qo'ydi toshtashishda hozircha ikkinchi o'rinni egallab turgan mirobiddin xo'ja mashinaning signalini chalaverib qishloqni ko'chirib yuboray dedikku men bo'lsam bog'da ux, uxlab yotuvdim o'zini oqladi ox, zokir signalni eshituvdimu tush ko'rayotgan bo'lsam kerak deb yotaverdim qani menga ham ish bormi bor dedi o'qituvchimiz qani bir kichkinajonga o'ynab yuborchi sizga aytaman deb esimdan chiqib qolgan ekan zokir jindak uyqchoroq-ku, ammo qiziqchilik o'yinlariga tushishda undan o'tadigani yo'q ayniqsa kichkinajonni qiyib tashlaydi hammamiz katta chinoy tagiga to'planib davra olib zokirni o'rtaga chiqardik avval uyalib turdida keyin qo'llarini yoniga qisib san'atini ko'rsata boshladi zokir kichkinajon kichkina tovuqdan ham kichkina taruzdan ham kichkina kichkinajon kichkina tariqdan ham kichkina kichkinajon kichkina qo'yoqdan ham kichkina kichkina, kichikkina Yer ko'kni qarsak qiyqiriq -qa ovozi tutib ketdi ishonasizmi xuddi shu paytda xursand bo'lgandan tepamizda ge yaproqlari ham bizga qo'shilib qarsak chalar edi o'sha kuni lager qurilishidan qosh qorayganda xayrlashdik do'stlarim bilan xayrlashib uyimizga tomon jadal ketayotgan edim to'satdan qalpoqcham sheriklaring bilan uchrashganingdan xursandmisan deb so'rab qoldi bo'lmasamchi deb qo'ydim bugun erta o'qishlar ham boshlanadi xabaring bormi xabarim bor men bu yil yeng shimarib o'qimoqchiman unda meni o'z uyimga eltib qo'y dedi qalpoqcham qachon yordamim kerak bo'lsa tortinmay boraver sen uchun hamisha xizmatga tayyorman shunday qilib desangiz men o'sha kuni qadrdon qalpoqcham bilan ikkinchi bor xayrlashdim xayr qalpoqcham dedim ko'zimga yosh olib biz yana ko'rishamiz xayr quvnoq do'stim dedi qalpoqcham ham yig'lab albatta ko'rishamiz